do'stlar. Bugun bizda yana bitta intervyu. Kompyuter savodxonligi o'quvchisi Sharif Jaloliddin men. Sharif Jaloliddin bilan. Hop, biz boshladik. Hop, Jaloliddin, kayfiyatlar qalay? Zo'r. Yaxshimi? Ha. Hop, hozir siz kompyuter savodxonligi kursini 5-chi oydasiz. 2-chi oydan. 2-chi oyda juda yaxshi. Hop, 1 oy davomida, 1-2 oy davomida nimalarni o'rgandingiz? Biz 1-chi oyda kompyuterning ichki tuzilishi va Windowsni Windows operatsion tizimini o'rgandik. Yaxshi. Qiyin bo'ladimi darslar? Yo'q. Osonmi? Ha. O'yinlar bilan juda qiziqarli o'tdi. O'yinlar bilan. Yaxshi. Faqat o'yin bo'lib ketmayaptimi? Yo'q. Topshiriqlar, dars va hokazolar. Aha, juda yaxshi. Xo'p. Dataga kelishingizdan oldin kuningiz qanaqa o'tadi? Bir kunlik rejim. Bir kunlik rejim maktab va ingliz tilidan tayyorlovga borar edim. To'garakka. Juda yaxshi. Keyin dadam aytdilar, data ochilibdi, shunday ko'rdim hozir. Programmistlar kerak ekan O'zbekistonga dedi. Keyin men o'zim ham qiziqar edim. Lekin ayta olmas edim-da. Aytolmay yurgan edim. Keyin akam dadam o'zi aytdilar, keyin qatnay boshladim. Mana ko'ryapsizmi, bolajonlar, agar aytolmay yurgan bo'lsangiz, tezroq ayting ota-onangizga, balki ular ham mana aynan o'sha narsani o'ylab yurgandir siz uchun. Xo'p. Demak, hozir siz kompyuter savodxonligi kursidan o'tib, endi programmist yo'nalishi bo'yicha ketmoqchisiz, to'g'rimi? Ha. To'g'ri. Bu haqida hozir qanaqadir biron-bir videolar yoki boshqa narsalar ko'ryapsizmi? Yo'q. Yo'q. Aynan bitta kursga yo'naltirilgansiz hozir, to'g'rimi? Yo'q. Kurslar bo'yicha sekin-sekin ketmoqchiman. Sekin-sekin ketmoqchisiz. Juda yaxshi. To'g'ri tanlov. Birinchidan noldan boshlab o'rganmoqchisiz. Yaxshi. Endi biroz maktab haqida gaplashsak. Maktabda o'qishlar qanaqa? Yaxshi. Yaxshi. Juda zo'r ham deb bo'lmaydi, juda yomon ham deb bo'lmaydi. Bunga sabab menimcha karantin, to'g'rimi? Ko'proq karantin sabab o'qishlar onlayn bo'lib, uzilib qolyapti, to'g'rimi? Ha. Aha. Ham o'qishni, ham ingliz tilini, ham bu yerdagi darslarni teng olib ketish qiyin emasmi? Qiyin emas. To'xtang, siz necha bahoga o'qiysiz mana shuni so'rang. 3 ham, 4, 5 ham bo'ladi. Hamma bahodan bor ekan. Juda yaxshi bo'ldi. Lekin 4, 5 larni ko'proq qilaylik, xo'p? Xo'p, nima bo'lganda ham. Xo'p, maktabdagi eng yaxshi ko'rgan ustozingiz qaysi? Tarixchi va algebrachi ustozim. Algebrachi. Aha. Keyin o'zimizni kurator ham juda zo'r. Aha, jismoniy tarbiyachi yoqmaydi. Ha, o'qam. O'qam yoqadi. Ularni o'qimaydi. Xo'p, sport bilan shug'ullanib turasizmi bo'sh vaqtingizda? Yo'q. Yo'q. Lekin badan tarbiya kerak, to'g'rimi? Ko'pchilik programmistlarning muammosi ular kompyuter oldida soatlab vaqt o'tkazishadi va vaqtni bilmay qolishadi, necha bo'lib ketgani. Shuning uchun sport bilan shug'ullanish ham odatlaring. Xo'p, keyingisi. Umuman hayotdan maqsadingiz qanaqa? Programmist bo'lishdan tashqari. Yoki hali o'ylab ko'rmadingizmi borib? Yo'q, o'ylab ko'rganman. Shu o'zimni biznesimni ochmoqchiman. Biznesmen bo'lmoqchisiz. Ham programmist, ham biznesmen. Juda yaxshi. Aynan sotuv sohasidami yoki IT sohasidami? Yo'q, sotuv sohasi. Sotuv sohasi. Ishlab chiqarish. Ishlab chiqarish sohasi. Juda ham yaxshi. Rejalar bormi qandaydir? Aynan nima ishlab chiqarish bo'yicha? Unday rejalar yo'q. Rejalar yo'q, lekin buning uchun buxgalteriyani, matematikani yaxshi bilishingiz kerak, to'g'rimi? Juda yaxshi. Xarakteringiz haqida biroz gaplashamiz. Endi hozir tan olish vaqti keldi. Qanday kamchiliklaringiz bor? Qanday plus taraflaringiz bor? O'shalar haqida gapiring. Eng birinchi kamchiligim bu tez jahlim chiqib ketadi. Tez jahlingiz chiqadi. Aha. Bunisida ishlash kerak haqiqatdan. Men hazilni ko'tara olmayman, lekin hazillashni yaxshi ko'raman. Hazilni ko'tara olmay, hazillashni yaxshi ko'rasiz. Buni ham to'g'irlashimiz kerak ekan, biroz ishlab. Plus taraflarimdan do'stlarim ko'p va men yaxshi do'st bo'la olaman deb o'ylayman. Bu eng ajoyib xislat, lekin yaxshi do'st bo'lish hammada ham yo'q bunday xislat. Bu xislatingizni saqlab qoling. O'zingizni 3ta sifat bilan ta'riflang. Tezda faqat. 3ta sifat bilan. Bilmadim lekin. Yo'q, bilmadim.
Men öz işte sıfat bilen özümü yaxşı dostsuz. Misal üçün, birincisi yaxşı dostsuz, doğru mu? Yaxşı dost. Yaxşı dost. Hareketçansız. Şunca derslerge boryapsız. Bu hareketçilik. Hamman ham bunca dersin teng olup gitiş koldan gelmeydi. Yok, lekin İngiliz dilden taşa yubardım. Yok, taşa yubardım doğrusu. Umman katlamaya koydum da. İngiliz dili. Nimaga İngiliz dilini taşa yubardınız? Çünkü bu bilen zaten ben İngiliz dilini alıp barışık yine geldim. Ben de böyle yaptım. Tamam. En yakışı maslahatımız, siz anlık bir plan kılıp olayın. Yani rica tutup olayın. Yani İngiliz dilini haftada ne çıkın organasız? Öyle datadaki dersini haftada ne çıkın organasız? Çünkü til muhim, tilini taşlap koymayın. Yana kurslarımızga qaytsak. Programmirование sohasida qancha vaqtda professional darajaga chiqaman deb o'ylaysiz? 3-4 yilda. 3-4 yilda. To'g'ri. Haqiqatan ham ko'pchilik aytadi 1 yilda, 2 yilda deyishadi, lekin biron bir sohani chuqur bilish uchun kamida 3-4 yil kerak bo'ladi. Hali bu kamida, to'g'rimi? Yaxshi, bu narsalarni bilar ekansiz. 2022 yil yangi yil kirib keldi allaqachon. Qanday kutib oldingiz yangi yilni? Juda zo'r. Juda zo'r oila davrasida, oila davrasida har xil joylarga borib, aylandim. Juda zo'r bo'ldi. Xo'p, 2022 yilga qanaqa niyat qildingiz? 2022 yilda niyatim yaxshi baholarga o'qib, datani ham tashlab qo'ymay, boshqa mana shu kurs tamam bo'lgandan keyin boshqa kurslarga ham qatnashdim. Ingliz tilini ham tashlab qo'ymay. Ha, u ham bor. Dadam bilan oyim aytayapti o'zi. Ingliz tilini tashlama, u o'zi programmist sohasida ikkisi bir xil narsa ekan-da. To'g'ri, teng olib ketish kerak. Juda yaxshi. Xo'p, ishlaringizga omad, sog' bo'ling. Xo'p do'stlar, bugun kompyuter sohasidagi kursi o'quvchisi Sharif Jaloliddin bilan suhbat olib bordik. Siz esa data bilan qoling.